Salom dostlar, siz Dünya Yıldızları kanaldasınız. Kanalımıza yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Aytgancha, izohlar bo'limida o'z fikringizni qoldiring. Sababi sizning fikringiz biz uchun muhim. Tayyor bo'lsangiz, bugungi videoroligimizni boshladik. Odilbek Abdullayev 1987-yil 2-aprel sanasida Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida tug'ilgan. Oilada 3 o'g'il va eng kattasi. Hozirda 1 o'g'il va 1 qizning otasi. Yoshlikdan san'atga qiziqishi bo'lgan va qator kliplar ham suratga olgan. Maktabda a'lo baholarga o'qigan va Beruniy tumanidagi musiqa maktabida ham o'qib borgan. Uning san'atga qiziqishi 2-sinfligidan boshlangan. Birinchi klip 1998-yil Oq kechalar taronasiga olingan klip bo'lgan. Yoshlikda ko'plab joylarga konsertlar bergan. Dastavval Odilbek Abdullayev ijodini Sevinch guruhida boshlagan. Keyinchalik esa Juralar guruhida ijodini davom qildirgan va 2006-yil noyabr oyida Yakkaxon ijodini boshlagan.